turizm tarmog'ini takomillashtirish xususida so'z borganda o'tgan yili sentyabr oyida mamlakatimiz rahbari boshchiligida bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida sayyohlik tizimini tubdan yaxshilashga qaratilgan chora tadbirlar qatorida mutasaddilarga mamlakatimizdagi bir ming ikki yuzdan ziyod ziyoratgohlar ziyoq imkoniyatlarini to'liq ishga solib yiliga kamida bir million nafar sayyohni jalb qilish dasturini tasdiqlashga ko'rsatma berilganini e'tirof etish joiz unda ta'kidlanganidek yurtimizga ziyoratga kelayotgan turistlarning mazhabi tariqati yondashuvi har xilligini inobatga olib qaysi din yoki mazhab vakillariga qanday taom ovqatlar taklif qilishni mehmonxona va ibodat joylarini qanday jihozlashni ilmiy yondashuvlarsiz qilib bo'lmasligi ko'rsatib o'tilgan muqaddas joylar avliyo va pirlar haqida batafsil ma'lumot bera oladigan mutaxassislar va gidlar tayyorlash ham muhimligi aytilgan shu munosabat bilan islom akademiyasi ipak yo'li universitetiga qisqa muddatda ziyorat turizmi oqimi ko'p bo'lgan davlatlar uchun ilmiy asoslangan yondashuvlarni ishlab chiqish topshirilgan bu borada viloyatda ham bir qator ishlar qilinmoqda jumladan viloyatdagi muqaddas qadam joylarda keng ko'lamli ta'mirlash va qayta tiklash ishlari amalga oshirildi ayni paytda men bu shaharda bo'lib turganimdan baxtiyorman men butun islom olami uchun sevimli bo'lgan hazrat imom al buxoriy yurtidaligimdan xursandman siz esa shu yerda tug'ilgansiz shu yerda yashayapsiz bundan faxrlanishingiz kerak chunki imom buxoriy tug'ilgan joyda yashash bu katta sharaf shu nice bilan birga buxoro shahrida xorijiy sayyohlar oqimini oshirish ular uchun qulay sharoitlar yaratish maqsadida turistik marshrutlarni ko'paytirish yangi mehmonxona va mehmon uylarini tashkil etish talabga javob beradigan servis xizmatlarini rivojlantirishning yangi bosqichiga ko'tarilishi maqsad qilingan jumladan buxoro shahrining eski shahar qismidagi mehmonxona oshxona savdo do'konlarining tom qismlarida restoran va kafeteriylar tashkil etish loyihasi orqali shahar mehmonlari va xorijiy sayyohlar safini kengaytirish xizmat ko'rsatish va servis xizmatlarining jozibadorligini oshirish ta'minlanmoqda buxoro o'zining sehr jozibasi bilan meni o'ziga maftun etgan sayohat qilish uchun internet olamidan izlab aynan buxoroni tanlaganim ham bejiz emas negaki ko'p ming yillik bu tarixiy evrilishlar davrini bosib o'tgan shaharning takrorlanmas me'moriy obidalarida o'zgacha sehr mahoratni ko'rish mumkin labi hovuz ark qo'rg'oni nodir devonbegi madrasasi somoniylar maqbarasi yana boshqa obidalar o'z koloriti dizayni sharqona go'zalligi bilan ajral

buxoro shahrining salohiyati va mavjud imkoniyatlardan foydalangan holda yana 8 sakkizta markaziy ko'chada joylashgan tashkilotlarning 50 tagiga yaqin zamonaviy dizayndagi binolari birinchi qavatida yana 100 dan ziyod restoran va kafeteriya, servis joylarini tashkil etish imkoniyati o'rganilmoqda tahlillarga ko'ra yo'l bo'ylarida joylashgan to'rt mingga yaqin ma'muriy binodan servis sohasida samarali foydalanish 8 sakkizta markaziy ko'chadagi inshootlarning tom qismlarida 100 dan ortiq kafeteriya va restoran barpo etib foydalanishga topshirish yuzasidan chora tadbirlar dasturi ishlab chiqilgan